Assalomu alaykum, hurmatli Chinoz fuqarolari. Chinoz tumani uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish bo'limi sizlarga shuni ma'lum qiladiki, tumanimizda 124 ta ko'p qavatli uy-joylar mavjud bo'lib, ulardan 104 tasi 2 qavatli, 20 tasi 4 qavatli uy-joylardan mavjud. Bugungi kunda 101 tasiga 6 ta shirkat hamda 1 ta boshqaruv servis kompaniyasi xizmat ko'rsatib kelmoqda. Mamlakatimiz bo'ylab yuzaga kelgan noqulayliklar tufayli Chinoz tumani hokimligi tezkor shtab tomonidan elektr energiya tizimida kuzatilgan uzilishlar davrida ko'p qavatli uy-joylarda yashovchi fuqarolarning uzluksiz toza ichimlik suvi bilan ta'minlash ishlari Chinoz suv ta'minoti zaxirasidan amalga oshirildi. Aholiga yanada qulaylik yaratish maqsadida ko'p qavatli uy-joylardan yashovchi fuqarolarga boshqaruv servis kompaniyasi 24 soat mobaynida faoliyat yuritadigan dispetcherlik va avariya vaziyatlarini bartaraf etish xizmati tashkil etilmoqda. Boshqaruv servis kompaniyasining afzallik tomonlari shundaki, ko'p qavatli uy-joylarda elektr, gaz, ichki muhandislik kommunikatsiyasi, tashqi ko'rinishi, fasad, kirish yo'laklari, soz saqlash umumiy foydalanish hududlarini obodonlashtirish ishlarini o'z zimmasiga oladi. Toshkent viloyati uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish bo'limi boshqarmasi tomonidan tashkil etilgan qisqa 10-55 markaziy dispetcherlik xizmati 24 soat davomida barcha kommunal sohalarda muammosini qabul qilib va tezkorlik bilan joyida bartaraf etish ishlari amalga oshirilmoqda. Shuni ta'kidlash kerak, 2022 yil davomida tumanda 104 ta 2 qavatli uy joylaridan 36 tasi joriy va mukammal ta'mirlash ishlari rejalashtirilgan. Bundan tashqari 10 ta hojatxona, 20 ta tungi yoritgich chiroqlari hamda piyodalar yurish yo'laklari ta'mirlash ishlari ko'zda tutilgan. Aziz vatandoshlar, betakror yurtimizga, olijanob xalqimizga sadoqat bilan xizmat qilish barchamizning sharafli va muqaddas burchimizdir.